bir video ijtimoiy tarmoqda aylanmoqda. Unda 4 erkak qo'rqib qochayotgan yalang'och ayolni quvlaydi. Ular ayolni kaltaklashadi. Keyin kamida 36 marta o't ochib ayolni o'ldiradilar. Bu yer qayer? Biz boshqa mutaxassislar bilan birgalikda onlayn texnologiyadan foydalandik va hodisa joyini aniqladik. Shimoliy Mozambik urush girdobidagi mintaqa. Bu yo'l Oasi shaharchasi tashqarisi. Reklama taxtalariga qarang. 3ta daraxt. Yashil va oq rangli tomlar. Bu aniq, mana shu yer. Voqea vaqtini aytib bo'ladimi? Erkaklar soyasiga qaraganda aprel yoki sentyabr bo'lishi mumkin. Video shu sentyabr boshida paydo bo'ldi. U paytda ayni joyda Mozambik hukumat kuchlari bor edi. Ular isyonkorlarga qarshi hujum qilishgan. Qurigan o'tlar ham sentyabr oyini anglatadi. Endi bosh savol, bu erkaklar kim? Ayol kimligi ham noma'lum. Lekin kimsasiz yo'lga qarang. Aftidan boshqa odamlar qochgan, ayol esa ortda qolib ketgan. Qotillarga kelsak. Biz ularning kiyimini aniqladik. Mozambik armiyasi askarlari shunday kiyinadi. Bu yashil va qo'ng'ir tusli kaltakesak kamuflyaj forma. Etiklari qora, sumkalari sarg'ish. Yeng uchida qora tasmali belgi bor. Xullas, harbiy forma. Gaplari ham buni tasdiqlaydi. In the video the soldiers are speaking in Askarlar Portugal tilining janubiy shevasida gaplashmoqda. Shu bois ular hukumat armiyasi harbiylari bo'lsa kerak. Chunki isyonchilar Swahili tilida gapirishadi. They speak in Swahili. Ba'zan arabcha, Mahuva yo Makondi tillarida so'zlashadilar. Mahalliy matbuot kim bosh gumonlanuvchi ekanini aniqladi. Bu askar hozir o'ldirilgan bo'lishi mumkin. Mozambik hukumati mashg'ul javob berdi. Tekshiruv o'tkazishini aytdi, lekin video xoinahoy soxta va yovuz niyatli odamlarning ishi dedi. Bu ehtimol ham yo'q emas. Bu yerdagi isyonkorlar har yili harbiy zaxiralarni talashadi. Ular askarlarning formalarini kiyib, aldab shaharlarga kiradilar. Bu video dahshatli, lekin u yagona emas. Ko'plab bunday videolar ijtimoiy tarmoqda aylanmoqda. Ular bari Mozambikning ayni shu nuqtasidan keladi. Xullas, u yerda hozir zo'ravonlik kuchaygan. Chorak million fuqaro uy-joyini tashlab qochdi. Garovga tikilgan narsalar baland. Mintaqa gaz konlarini rivojlantirish uchun ko'p milliardli ishlar boshlangan. Bu qisqa videoda ko'p narsa mavhum qolmoqda. Ammo Mozambik shimolida dahshatli zo'ravonliklar kuchaygani aniq.